Korli shahrida pardani ichib, parda oqisidagilarni pash qilish yig'ini ochildi. Sharqiy Turkistondagi Korlining Lopnir noyasida Xitoy qurolli soqchilarining nazorati va hayvisi ostida pardani ichib, parda orqasidagini pash qilish, gunohini rostchilik bilan e'tirof qilib, masalasini topshirish safarbarlik cho'ng yig'ini ochilib, ommani har xil yoshirin uchurlarni oshkorlashga chaqiriq qilgan. Yig'inda rostchilik bilan masalasini topshirish qo'llanmasi va terrorchiga munosabatlik uchurlarni pash qilish qo'llanmasi qatorliq materiallarni tarqatgan. Xitoy soqchi amaldori 3 xil kuchni bahona qilib Uyg'urlarni bostirganligini oshkorladi. Xitoy soqchi amaldori 2 qatlamda ochilgan yig'inida men bu gapni bu yerda desam muvofiqmi bilmayman, ammo bu gap hargiz boshqa so'rinda chiqib qolmasin. Hammamiz bir xanzu bo'g'ashqa, ko'nglimdagini da'vat, hammamizga ayon. 3 xil aksiyatchil kuch faqat bir bahona. Haqiqatan 3 xil kuch bor deyilsa, ular yiroq chet elda turayotgan ojiz kuchlardan iborat. Men bu gaplarni nurg'un qitim to'van qatlamni tekshirish, tadqiq qilish orqali da'vatime degan so'zlari orqali Xitoyning 3 xil kuchni bahona qilib Uyg'urlarni bostirayotganligini oshkorlagan. Misrda tutilgan Uyg'ur o'quvchilar ichidan hozirgacha 16 o'quvchining izderiki yo'q. Xalqaro axborot sohasidagi ma'lumotlarga asoslanganda, Misrda tutilgan Uyg'ur o'quvchilardan 16 kishining hozirgacha izderiki bo'lmagan. Misrning Tova turmasiga qamilib, keyin qo'yib berilgan shohidlarning isbotlashicha, Misr soqchilarining Xitoy soqchilari bilan birlashib, tutqunlarni har xil qiyin qistoqlarga olganligi ma'lum bo'lgan. Sui Tiankay Amerikaning Janubiy Xitoy dengizi datalashlariga aralashmasligining ahamiyatini ta'kidladi. Xitoyning Amerikada turishliq bosh elchisi Sui Tiankay Amerikaning Xitoy bilan Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlari ittifoqiga a'zo allarning Janubiy Xitoy dengizidagi qatnash belgilamlari bo'yicha kelishim hosil qilish tirishchanliklariga to'sqinlik qilmaslik kerakligini hamda aralashmasligini eskartdi. Anadolu agentligi Beijingda ishxona ta'sis qildi. Anadolu agentligi dunyodagi eng kuchli xabar agentliklaridan biri bo'lish nishoni doirasida Xitoyning poytaxti Beijingda ta'sis qilgan ishxonasini rasmiy murosim bilan ishga kirishtirdi.